Xitoyning mahbuslarning ishki organini setish jinoyati pash bo'lmoqda. Xalqaro Palon gumbisi a'zolarining ziyonkashlikka uchrash ahvolini maxsus iz qo'g'lab tekshirish tashkiloti yaqinda ahvolning haqiqati nomli suratlik filmni oshkorlagan bo'lib, mazkur filmda bir Xitoy qurolli qo'g'dug'uchi haqiqiy ahvolga guvohlik bergan. Shinyang markaziy harbiy doktorxonasida bir ayolning ishki a'zolari majburiy elingan naq maydonda o'zining barliq jarayonni o'z ko'zi bilan ko'rganligini pash qilgan. Mazkur voqea 2002 yili 4-oyning 9-kuni Xitoy Shinyang markaziy harbiy doktorxonasining 15-qavat operatsiya bo'limida yuz berganligi. İlgari o'rta maktabda o'qituvchilik qilgan 30 necha yosh atrofidagi bu ayol Palon gumbisi guruhining a'zosi bo'lib, uning ishki a'zolarining majburiy operatsiya qilib ilinish jarayonida guvochining qurolli qo'g'dovchilik vazifasini o'taganligi. Uning deyishicha, naq maydonda og'ziga maska taqib olgan ikki harbiy doktor. Bir doktorning harbiy xizmat nomeri 0106069 bo'lib, u ayolga hech qanday hushsizlantirish o'qili urmagan. Ham karvatga bog'lab ayolning ko'hrikini yerib, ishki a'zolaridan yurak, jigar va bo'rikini og'anligi, hatto doktorning qo'li titrabmi qo'ymaganligi. Bu ahvoldan qurolli qo'g'dug'ichining tanlari shurkinib ketganligini oshkorlagan. Sharqiy Turkistonda igichoqsiz qolgan bolalar ko'paymoqda. Yaqinqi mezgillarda Xitoyning Sharqiy Turkistondagi keng ko'lamli tutqun qilish harakati og'ir bo'lib ketganlikdan ota-onasi va tuqqanlari tarbiyalashga yig'ilingan yoki turmalarga qamalganlik sababidan bolalarning igichoqsiz qolganligi. Bu bolalarning ba'zilari yasili va darultamlarda beqilayotganligi, ba'zilari bo'lsa boshlang'ich maktablarda turayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Xitoy 2014-yili turmaga kirib ketganlarning oilasiga yordam qilganlarni jazolash yoki jarima qo'yish haqida bir xil nizomnoma chiqargan bo'lib, bu nizomnoma qattiq ijro qilinganlikdan Sharqiy Turkistonliklarning o'zaro qarindoshlik mehrini yetkazish, o'zaro ega bo'lish, o'zaro qo'llashdan iborat izil axloqiga to'salg'i bo'lmoqda ekan. Tinchlik elchisi Turk askarlari Idlibda qizg'in qarshi elindi. Idlib xalqi o'q chiqarishni to'xtatish kelishimining tatbiqlanish ahvolini nazorat qilish uchun barpo qilingan nazorat rayonlariga avatilgan Turkiya askarlarini qizg'in kutib olishdi. Darat, İzzet va Maarat Noman rayonidagi yerliklarmi Turkiya askarlariga ma'naviy jihatdan yordam qiladiganliklarini bildirishdi. Suriyadagi o'q chiqarishni to'xtatish kelishimining boshqa homiylardan bo'lgan Rossiya va Eron bilan hosil qilingan Ostona kelishimi doirasida Turkiya askarlari Idlib Afrin chegara liniyasida vazifa o'taydi ekan.